Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar, quyon ishqibozlari, kanalimizda mehmon bo'lib turganlar va kanalimiz a'zolari. Bugun sizlar bilan quyonlarda qorin ishi kasalligi haqida suhbatlashib o'tamiz. Quyonlarda qorin ishi kasalligi oshqozon va ingichka ichakdagi staz desak ham bo'ladi. Trakt desek ham bo'ladi. O'sha yerda ovqat turib bo'ladi. Rus tilida buni jelodochni no kishechni staz deyishadi. Ya'ni qisqartirib JKS deb ataladi. Bu kasallik asosan 2-3 oylik quyonchalarda kuzatiladi. Katta quyonlarda kam uchraydi. Chunki bu davr quyonlarda o'tish davri bo'lib, quyonchalarda immunitet ancha past bo'ladi bu paytda. Ona suti bilan oziqlanayotgan quyonchalarda oshqozon hazm shirasi vazifasini ona suti bajaradi. Ona sutidan ajragandan keyin oshqozon hazm shirasi kamlik qiladi. Ya'ni oshqozon o'zi hazm qilishga o'tadi. Shu paytda immunitet past quyonchalarda JKS kuzatiladi. Demak, kasallikni keltirib chiqaradigan asosiy sabablarga ona sutiga to'ymaslik, ya'ni onadan ertaga ajratish, ovqat ratsionini o'zgarishi, qattiq stress, aynigan mahsulotlarni iste'mol qilish, og'ir hazm bo'luvchi donlar, masalan, bug'doy, shunaqalarni yeyishi, yem, suv idishlari va katakning o'ta ifloslanganligi ham JKS-ga sabab bo'ladi. Bu kasallikda asosiy belgilari qorin ishadi. Qornini dam bo'ladi. Qornini yerga bosib yotib oladi. Shu burchak-burchaklarda. Tishlarini g'ichirlatadi. Yuqorida videoda ko'rgan bo'lsalaring, e'tibor bergan bo'lsalaring, tishlarini g'ichirlatyapti. Kam harakat bo'lib qoladi. Burchaklarda turib oladi. Belini ba'zida pastga bukib kerishadi. 3-4 kunda ichi yurib ketmaydigan bo'lsa, ko'pincha quyonchalar o'lib qoladi. Va asosiy yana bitta alomati quyonlarda ishtahasi yo'qoladi. Umuman yemga, beriga qaramay qoladi, yo bo'lmasa kam yeb qoladi. Mana ko'rib turganlaringizdek, bitta quyon qolgan quyonlarga aralashmasdan beriga bormayapti. Qolgan quyonlar ishtaha bilan berini yeganligini ko'ryapsiz. Shu birinchi alomati, shundan bilib olsak bo'ladi. Ovqatga kam borib qoladi. Mana kasallikni 3-chi kunida quyonchani sayrga olib chiqdik. Quyonchamiz ancha tetik. Biz endi rejimni o'zgartirmasdan bir xilda boqib, profilaktikalarni vaqtida qilib turganimiz uchun og'ir kechmayapti. Bu kasallikni oldini olish uchun nima qilishimiz kerak? Birinchi navbatda mana quyonchalarni vaqtni o'zini vaqtigacha emizish. Masalan, kaliflarni 40-45 kun, flandrlarni 2 oygacha emizdirish. 30 kunlik bo'lganda koksidiozga dorilash. Baykoks bilan, yo bo'lmasa soldikoks bilan, yo yodli suv ichirish 5 sutka, baykoksni 3 sutka ichiladi. Qurtlarga qarshi dorilash. Qurtlarga qarshi kichkina quyonchalarga ko'pincha Pirantel degan dori ichiriladi. Odam aptekasida sotiladi. Praziquantel degan tabletka ham bor. U ham shu quyonlarga yaxshi tabletka. Ularni qattiq shovqindan va o'zaro urushib ketishdan himoyalash, ya'ni begona quyonlar ichiga qo'shmaysiz. O'ta qattiq shovqin, shunaqa narsalardan saqlash kerak. Ovqat ratsionini keskin o'zgartirmaslik. Yoshligidan yeb kelayotgan bir xilda ovqat bilan boqish kerak. Ko'pincha bu oldi-sotdi qilingandan keyin yangi uyga borganda o'zgarib qoladi ovqat ratsioni. Shunda ko'pincha qon ishib qoladi. Shuning uchun tavsiyamiz, quyon olganingizda so'rang, nima yeyapti? Ashi yeyotgan narsasini berib boqing. Xo'p, og'ir hazm bo'luvchi donlarni kamaytirish. Ko'pchilik yangi quyon boshlaydiganlar bug'doy, makka bilan boqishadi quyonlarni.
Bular og'ir hazm bo'ladi. Arpa, oq suli yengil hazm bo'ladi. Agar don aralashma qilib boqayotgan bo'lsangiz, shu arpa va oq sulini ko'paytirib, bug'doy makkani kamaytirish kerak. Va yem, suv idishlari va katakdan toza saqlash. Vaqtida dezinfeksiya qilib, formalin sepib va idishlarni yuvib toza saqlash. Qonlashgan quyonni mana shu qismida, mana rentgenni ko'rinadigan qismida ovqat qatib turib qoladi, ichi yurmay qoladi. Buni quyonchani o'ng tarafdagi biqinini ushlab turib, qo'lingizda ham bilishingiz mumkin. U yerda ovqat qatib turib qolgandan keyin ichi umuman to'xtab qoladi. Mana 4 kun davomida quyonchamiz ichi yurgan yo'q. Bugun 5-chi kun. Va ichkaridagi ovqatda gazi chiqib, u gazni hisobiga qornini ishirib yuboradi. Bugun mana 5-chi kunda quyonchamiz ancha kayfiyatlar yaxshi, yemichlar ancha yeb bo'lgan. Lekin ichi mana yurgan yo'q edi 4 kun davomida. Bugun mana ko'rib turibsizlar, ichi yuribdi. Bu yaxshi tomonga. Agar ichi yurgan bo'lsa, suyuq bo'lib o'tib ketadi o'zi odatda ichi. Bu yaxshi tomonga yurganini bitta belgisi. Lekin qonni mana bilinib turibdi, ichib turgan. Endi bu quyonni davolash to'g'risida juda uslublari ko'p. Ayniqsa yangi quyonchilar bu kasallikka ko'p duchor bo'ladi. Biz o'zimiz ham yangi boshlaganimizda ko'p duchor bo'lganmiz. Ko'z o'ngingizda quyoningiz azoblanib, ovqat yemasdan qiynalib turadi. Siz unga yordam bermoqchi bo'lasiz albatta. Lekin tez tuzalmaydi. Shuning uchun ko'p usullarda qo'llab ko'rganmiz, ko'pchilikdan so'raganmiz, internetlar titkilaganmiz. Mana bitta davolash usuli, furazolidon tabletkasini maydalab bir kunda bittadan ichirasiz. Va espumizan yarim gramdan 3-4 mahal ichiriladi. Bu mana shu bitta davolash usuli. Quyon mana ozib ketgan, belini ushlasangiz suv qolmagan, shunday suviga tegadi quyonda. Bu aşı bir neçe günden beri tamamlanma geldiği, su içme geldiği. Su içişi mümkün kemden kem, lakin o kat yeme geldiğinden bu da bana. İkinci usulümüz, biz ozumuz kollagenimiz bu usulde. Asidi fraksiye ikkini sassıq doğru buladı, vitaptaki de satıladı. 50-100 gram suge koşup, aldıge kop beyazsız, gün devamında ozu içerdi. Eğer ozu içmediğim olsa, 0,2 gram asidini 2 gram suvga aralashtirib, shpritsda og'izga qo'yasiz. Ertalab kechki payt shunday qilib ichirasiz. Üçüncü usulümüz, biz mana oxirgi paytlarda faqat shu usulda davolayapmiz. Sayr qildirish usuli. Endi massaj deyilgan, massajda juda ehtiyot bo'lish kerak. Qonidagi havoni kamaytirish uchun asta-asta qonni nima silanadi. Lekin sayr qildirish mana kunda yarim soat, mana bugun 6 kun bo'lgan bo'lsa, sayr qildiryapmiz. Quyon o'zi xohlagan o'tlardan yeb, sayr qilib yurib, o'zining immuniteti bilan tuzalyapti. Bugun mana 8-chi kunda quyonimiz Xudo xohlasa ancha yeb ichib oldi. Alloh shifo berib. Kecha 7-chi kunda ham sayrga chiqarmadik. Nechacha sheriklar bilan yeganligi uchun. Yana mana boshqa usullardan gastrovet usuli, gastrovet Vitaptekada sotiladi. Yarim gramdan 3 mahal ichiriladi. Malochni kislota suviga qo'shib beriladi. Aktivni ugil berish mumkin. İçindeki mikroblarni o'ldirish uchun. Kimdir klizma qilib ko'radi. Klizmani ham sinab ko'rganmiz. U juda xavfli klizma. Chunki ko'pincha klizmadan keyin quyonlarimiz o'lib qolgan. Shuning uchun tavsiya qilmayman klizmani. Lekin internetlarda klizma haqida ham yozilgan. Buni ham kimdir ishlatadi. Quyonni qancha kasallik paytida ko'p dori ichirib, har xil usulda davolashga harakat qilib qiynagansangiz, quyon battar stressga tushadi. Chunki yoshligida og'zidan quyib ichirilavermaganligi uchun bu narsa unga qattiq stressga olib keladi-da, u kasallikni tuzalishidan ko'ra o'lim tezlashib ketadi. Shuning uchun iloji bo'lsa bitta dorini qiling. Ertalab kechki payt 2 mahal yo 3 mahal o'sha dorini ichiring. Ya bo'lmasam shu sayr, Alloh shifo beradigan bo'lsa, bu quyonlar mana biz o'zimiz oxirgi paytlarda shu sayr usulidan foydalanyapmiz. 50% ba'zi bazlardan ko'p ham tuzalib ketyapti.
Allah şifa vermese min doğru kıyamız, başka kıyamız, en zamanavi usullerde ukollar bilen davalayamız düzelmeyi. Şunun için Allah'dan sonra hareket kılınladı. Lakin sebebini kılış gerek, sebebini kılıp hareket kılınladı. Allah şifa verirse düzelip giderdi. Asosiysi oldini olish. Shu yuqorida aytib o'tganimizdek, oldini oladigan chora-tadbirlarni qilinglar. Quyonlaring kasal bo'lmasin. Bu kasallikda quyonlar qiynalmasin. Hammalaringga Alloh taolo baraka bersin. Ishlaringga rivoj, kanalimizga a'zo bo'linglar. Kanalimizda kuzatib boringlar. Videolarimiz yoqsa like bosib turinglar. Qo'llab-quvvatlab turinglar. Biz ham harakatda davom etamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.